Bir Cristiano Ronaldodek bo'la olmadi bizni musulmonlar. U portugaliyalik xristian. Men uning uchun duo qilaman. Alloh uni iymonini bersin. Saxiy odam. Sendan va mendan ko'proq yordam qilyapti musulmonlarga. Sendan va mendan ko'proq turib beryapti falastinliklarning yonida. Qasam ichamanki, bir qancha musulmondan ko'proq Isroilga qarshi tik turyapti bu odam. Coca-Cola'ni shunday olib chetga itarib qo'ydi. Suv iching dedi. U kecha Coca-Cola'ni birja bozoridagi hissasi 4 milliard dollar pasaydi. Coca-Cola nima sodir bo'ldi deb hayron qoldi. Isroilni qo'llab-quvvatlagan Coca-Cola, mazlumlarga yuborilgan raketalarga yozilgan Coca-Cola bir Cristiano Ronaldo sababli milliard dollar zarar ko'rdi. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Uni haydashdi. Hozir Saudiya Arabistoni ligasida o'ynayapti, ammo Allohning rejasi bor. Hozir u haqida Allohning rejasi amalga oshyapti. Alloh azza va jalla uni u yerga jo'natdi. Sabablar o'rtaga chiqyapti. Birinchi assalomu alaykum deyishni boshladi. Hozir penalti tepishdan oldin bismillah deyapti.